assalomu alaykum aziz do'stlar aziz qadrdonlar bugungi sizlar bilan gaplashadigan mavzuyimiz bu insonlarni qadr qimmatini e, va viqor haybatini ketkazadigan narsalar va insonlarni qadr qimmatini va viqor haybatini ziyoda qiladigan narsalar haqida suhbatlashamiz sizlar bilan bundan tashqari azizlar insonning rizqini jalb qiladigan narsalar bor va insonni rizqini man qiladigan narsalar ham bor shular haqida bugungi suhbatimizda sizlar bilan gaplashamiz endi azizlar savol tug'iladi insonlarni qadr qimmatini va viqor haybatini ketkazadigan bu narsalar nima birinchisi insonlarni qadr qimmatini va vuqor haybatini ketkazadigan narsa birinchisi bu yolg'on gapirish hisoblanadi bu narsa yolg'on gapirish insonlarni qadr qimmatini ketkazadi ikkinchisi esa insonlarni qadr qimmatini va vuqor haybatini ketkazadigan narsa bu surbetlik hisoblanadi uchinchi narsa esa insonlarni Ə, qadr qimmatini va vuqor haybatini ketkazadigan omillardan uchinchisi bu ilmsizlik bilan ko'p savol beraverish bu ham insonlarni qadrini ketkazadi va insonlarni qadrsizlantiradi yana bundan tashqari insonlarni qadrini ketkazadigan qadr qimmatini ketkazadigan va vuqor haybatini ketkazadigan narsalardan biri bu buzuqlikni ko'pligi hisoblanadi aziz do'stlar bularning hammasi insonlarni qadr qimmatini ketkazib vuqor haybatini ketkazib insonlarni yashashiga judayam xalaqit yaxshi yashashiga yaxshi hayot kechirishiga judayam xalaqit beradigan omillar hisoblanadi aziz do'stlar endi shu o'rinda aziz do'stlar yana savol tug'iladi savol so, shuki insonlarni qadr qimmatini va vuqor haybatini ziyoda qiladigan narsalar bular nima ekan degan savol so, tug'iladi endi shu haqida ham gapirib o'tib ketamiz insonlarni qadr qimmatini va vuqor haybatini ziyoda qiladigan narsalar bu birinchisi taqvo hisoblanadi aziz do'stlar ikkinchisi bu vafo hisoblanadi uchinchisi bu saxovatlik hisoblanadi to'rtinchisi aziz do'stlar insonlarni qadr qimmatini ziyoda qiladigan va e, vuqor haybatini ziyoda qiladigan to'rtinchi bu narsa bu olijanoblik hisoblanadi insonlar qanchalik olijanob e, sifatlari ko'p bo'lsa o'shanday insonlar qadri e, baland va vuqor haybati juda judayam baland yaxshi insonlar hisoblanishadi endi aziz do'stlar e, suhbatimiz davomida e, yana shunday savollar tug'iladi insonlarni rizqini jalb qiladigan narsalar bu nimalar hisoblanadi degan savol tug'iladi bu savol menimcha e, hammamizni har bitta musulmon ahlini qiziqtirsa kerak deb o'ylayman mana shu savolga e, javob berishga harakat qilamiz aziz do'stlar insonlarni rizqini jalb qiladigan e, bu narsalardan biri bu azizlar tungi namozlarda bardavom turish tungi namozlarda bardavom turish ham bu e, insonni kishini rizqini jalb qiladigan narsalardan biri hisoblanadi ikkinchisi ikkinchisi bu ikkinchisi sahar chog'ida sahar chog'ida turib istig'for aytish bilan shug'ullanish ham bu insonlarni e, ya'ni kishini rizqini jalb qiladigan narsalardan biri hisoblanadi aziz do'stlar va uchinchi narsa bu insonni kishini rizqini jalb qiladigan uchinchi narsa bu e, sadaqa ehson qilish sadaqa ehson qilish bu insonlarni rizqini jalb qiladigan eng en muhim narsalardan hisoblanadi yana insonlarni e, rizqini jalb qiladigan omillardan narsalardan biri aziz do'stlar bu kun avvalida va kun keyinida kun ya'ni kun oxirida qilinadigan E, zikrlar zikrlarni aytishlik bu e, insonlarni rizqini jalb qiladigan eng asosiy omillardan hisoblanadi aziz do'stlar endi shu o'rinda aziz o'rtoqlar yana savol tug'iladi biz savollarga javob beramiz bu savol endi keyingi savolimiz insonlarni rizqini man qiladigan E, narsalar bu qanday narsalar hisoblanadi degan savol so tug'iladi insonlarni rizqini man qiladigan bu narsalar eng asosiysi bu tong paytida uxlab qolish bu insonlarni rizqini man qiladigan bir omillardan bittasi hisoblanadi ikkinchisi ikkinchisi insonlarni rizqini e, man qiladigan ikkinchi narsa bu kam namoz o'qishda kam namoz o'qigan odamni insonlarni rizqini man qiladigan va e, shunday omillardan hisoblanadi aziz do'stlar endi yana e, aytishimiz mumkin kishini rizqini man qiladigan yana omillar bu dankasalik hisoblanadi aziz do'stlar dangasalik ham bu kishini rizqini man qiladigan narsalardan hisoblanadi aziz do'stlar e, yana aytishimiz mumkin e, kishini rizqini man qiladigan eng muhim eng asosiy omillardan bittasi bu aziz do'stlar xiyonat qilish va e, zino bilan shug'ullanish xiyonat qilish va zino bilan shug'ullanish E, nafaqat inson rizqini e, e, yomon qiladigan narsalar hisoblanadi e, bu judayam gunoh hisoblanadi buni hamma biladi chunki e, bu eng yomon eng og'ir gunohlardan hisoblanadi bu omil ham bu e, narsa ham xiyonat qilish e, zino bilan shug'ullanish ham insonni kishini rizqini e, man qiladigan eng asosiy omillardan biri hisoblanadi aziz do'stlar shuni bilan e, bugungi video sarlavhamiz o'z nihoyasiga yetib boryapti bizni kanalda kimdir mehmon bo'lib bizni ko'rib turgan bo'lsa ekraningizda o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi bor shuni bitta bosib bizni kanalga a'zo bo'lishingiz mumkin shunda biz chiqarib borayotgan ibratli hikoyalarni kerakli maslahatlarni o'tkazib yubormay birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyati sizda paydo bo'ladi va sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar azizlar keyingi videolarda sizlar bilan diydor ko'rishlik e, hammamizga nasib etsin sog' bo'linglar salomat bo'linglar